Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 2025-yil 6-oktyabr sanasida yangi joyda yangi ish boshlaganmiz. Bu yerda gipsokarton qatirilib, patolog devorlarga gipsokarton qatirilgan, tomoniga qatirilmagan. Bu joyda biz ustidan shpaglovka tortib, atko'zlarni to'g'rilab, aboy bosishga tayyorlaymiz va aboyda keyin bosamiz. Uyda mana hozirgi holati. Devorlari eski. Oldingi holati DP panelidan bo'lgan. Shuni hisobiga ilgarigi fasoni qosh tushirilgan. Tepasi shuning uchun qorayib boshqa bo'lib, devorlar holati yaxshi emas. Biz shuni to'g'rilashga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha like bosib qo'yasizlar, qadrdonlar. Endi majburlamaymiz. Ko'pchilik bosmayapti. Dedan like, kommentariy qoldirib qo'ysalaring. İşimiz dal ishga ketaveradi. O'zimizning uyimizda ishi bilan bo'lib, ishga ham chiqa olmay qoldik. O'zimiz ham uy ko'tardik yaqinda, Gazablokdan. Videolarimiz davomida buni qo'yib bordik. Shunaqa gaplar, qadrdonlar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Pul topilaveradi. Hamma yo'q bo'laveradi. Vaqt soati bor inshaalloh. Bu uyimizni bitishini ham vaqt soati bor ekan. Mana bugun keldik. Bitgan kuni, aytgan kuni Xudo xolasa bitadi inshaalloh.